Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekiston xalq artisti Ubaydullo Omon Daryo internet nashriga bergan intervyusida nima uchun telefon ishlatmasligiga oydinlik kiritdi. Men 20 yoshdaman, instant ta'tilga uyga kelganman. Otam, onam, oilamizdagilarning hammasi hayot. Hali biror marta mozorga tobut ko'tarib chiqmagan bir davrim edi. Yaqin do'stim Odil Salomov meni aeroportdan kuzatib qo'ydi. Odil bilan yaxshi xayrlashib Toshkentga qaytdim. Toshkentga kelganimdan keyin telefon jarang-jarang qilib qoldi. Uyga kirib telefonni olishim bilan singlim aka Odil o'ldi dedi. Endi mening ahvolimni tasavvur qilavering. Hozirgina men bilan xayrlashgan Odil o'libdi. Tilim ishlamay terlab ketib stressga tushib qoldim. Hamma narsani yig'ishtirib yana Buxoroga keldim. O'sha vaqtlarda Buxoroga bilet olishning imkoni yo'q edi. Na samolyot, na poyezd va na avtobusga bilet olishning imkonini topib bo'lmasdi. Nima uchun davlat o'sha yillarda xalqni shuncha qiynaganini tushuna olmayman. Samolyot ham, avtobus va poyezdlar ham davlatning o'z qo'lida edi-ku. Xalqni nega buncha azoblashganiga haligacha tushunmayman. Men bu azoblarni aytib tasvirlay olmayman. Odil do'stimning janozasiga bir amallab borib, Toshkentga qaytib kelganimdan so'ng biror haftalardan keyin yana o'sha telefon jiringladi. Bu qo'ng'iroqdan yuragimda qo'rquv paydo bo'ldi. Bu safar onam telefon qilib, "Bolam jiyaning pnevmoniyadan o'ldi, kelib ket, seni kutyapmiz" dedilar. Yana o'sha azob bilan borib janozani o'tkazib qaytdim. Oradan 2-3 oycha vaqt o'tdi. Teatrda Murod Rajab bilan o'tiribmiz. Bir payt telefon jiringladi. Murodga qarab, "Murod, qara, tur. Buxorodan kimdir telefon qilyapti va yana kimningdir joni uzilgan" dedim. "Murod, ha, qo'ysang-chi, nafasingni shamol uchirsin" dedi. "Hozir ko'rasan" dedim. Aytganimdek mo'ylovli qorovulimiz Ubaydullo Buxoro dedi. Yuragim o'ynab qo'rqib telefonni olsam dadam, "Bolam, qaynotangni berib qo'ydik. Kelinga hech nima dema. Kasal ekanlar degin. Sizlarni kutyapmiz" dedilar. O'shanda rahmatli O'lmas Umarbekovga iltimos qilib bilet oldirgan edim. Janozaga yetib bordik. Ana o'shandan buyon telefonni qo'ng'irog'ini eshitsam qo'rqaman. Miyamda shu bilan bog'liq qo'rquv saqlanib qolgan. Hozir sizning telefoningiz jiringlab qolsa ham bir sakrab olaman-u, Feruz bir yomon xabar aytadi-da deb qo'rqib o'tiraman. Alloh asrasin. Agar kuniga 100 marta telefon jiringlasa, yuragim ham 100 marta o'ynab ketadi deydi Ubaydullo Omon, O'zbekiston xalq artisti. Ma'lumot uchun Ubaydullo Omon Faryod, Vaziyat, Tavba, Omad, Kulba, Sarvinoz, Fatima va Zuhra, Sotqin kabi ko'plab filmlarda bosh rollarni ijro etgan. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.